Do'stlar, sizlar bilan YouTuber Toy, do'stlar. YouTuber Toy. Ha, bugun videomizda sizlar bilan nima qilamiz? Aksemir bilan salomlashib qo'y. Men salom, sizlar, men Ilonjon. Ilonjon. Lekin nega Aksemir? Mayli, katta do'stlar, bu videomizda sizlar bilan, ну, nega Aksemir emas, Ilonjon. Ilonjon, ha, farqi yo'q hamma o'ziga. Va anarxiya biza maza qilib o'ynaymiz. Albatta, serverni tepada demoqchi edim. Tepada kirib maza o'ynashlar. Bittasi sotib olib chiq, bittasi. Buni musor. Va man full set bo'ldim. Ibrohim, full netherite. Xo'p, do'stlar, xullas, man, ya'niki man yangi, ya'niki nima yangi deganlar. Ke PvPga man bular bilan PvP qilasan? Ahotov Mobi bilan. Ha, mayli. Ahotov Mobi. Xullas, do'stlar, man skin kanali ochdim. Ya'niki erta xohlagan skinlarni topib berishga harakat qilaman. Kirish uchun kommentariyada ссылка bor. Kirish uchun kommentariyada ссылка bor. Telefon nimagadir o'chib qoldi. Ну, bilmayman. Ну, kommentariyada ссылка bor. Kiringlar, o'tinglar va vaqtlaringni chog' o'tkazinglar. Ya'niki menga yozsanglar bo'ladi. Hozir. Xo'p, do'stlar, likelarni bosib, videolarga obuna bo'lib tashlanglar. Kommentariyadagi ссылка ga albatta kirish esdan chiqmasin. Xo'p, do'stlar, xullas, qaranglar. Birinchi o'rinda biza nima qilamiz? Nima birinchi o'rinda? Biza setim bor mana, full set yasadim. Mana qilich sehri. Albatta, sizlarga ham shunaqa narsalar, ya'niki shunaqa set, pet, hat, hut, chut, put, tut kerak bo'lsa, ya'niki set, full set kerak bo'lsa, ya'niki menga murojaat qilishlar mumkin. Просто serverga kirasizlar, Yovuz nikli odamni topib, shunday Yovuz 89 61 hozir 5. Hop, xullas, ahot mobi yoki hamma va bo'ldi. Hop, xullas, endi bolalar, kommentariyaga yozishlaring mumkin. Sizlarga ham mana shunaqa set kerakmi? Yozsanglar, qilib beraman. Kirasizlar, tayyor qilib setlar. Hop, albatta sizlar menga birinchi o'rinda alam blokdan berishlaring kerak. Albatta ko'proq, bir stakdan oshiq bo'lishi kerak. Ya'niki bir stak alam blok. Bersalar, men tayyorlab beraman. Hop, endi endi nima qilamiz? Xonga ketamiz. Nima qilardik boshqa? Qayerdasan? No, qoch, qoch, qoch. Manzil. Mana yoqqa yonayotibdi, qarasan, kallangni topib olaman. O'qib ko'rdi. Skining almashtir. Ay, bo'laver menga. Hop, Argentina, Argentina. Qanaqa Argentina? A, Argentina. chap qo'limda Argentina yozilgan. Bilaman, almashtiraman, просто video uchun. Aynatadi. Mana aynatadi. Messi. Messi? Messi Argentinada futbol. Ha, bo'pti. Yaxshi. Hop, bugun skinni almashtiramiz. Hech qisi yo'q. Do'stlar, likelarni bosib, sizlarga kerak bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Kommentariyada emas, описание da ссылка ga kirib, xohlagan skinlarni tashlab личка mga, ya'niki mana uni admin qilaman, mana shuni личка siga yozasizlar. Keyin menga aytadi bu. Du du du. Hop, do'stlar, eplat. Hop, hozir videoni yoqqanimizga endi bironta challenge qilmasak bo'lmaydi. Dahshat qilich. Ya, yo, кирка, yo, давайте кирка, dahshat кирка. Bizada dahshat кирка bormi? Yo'q, turmanelli yo'q. Да, yo'q. Hozir sizlar biladi. Hozir sizlar uchun bitta dahshat anaqa yasaymiz. Ya'niki кирка. Qani, ketdi. Spawnga boramiz. Блядь, spawn. Hozir sizlarga dahshat кирка yasaymiz va Sen almashtir. Yo'q, Almas hozir men obunachilarimga ketadi. Bir стак alum blok. Hop. Endi qaranglar, biza 32 ta alum blok, buni ham olamiz va buni 9 tasini olamiz va endi home keldik. Bo'ldi. Do'stlar, endi sizlarga man bitta dahshat anaqa yasayman. Nima? 32 tani maydalaymiz va bunisini ham maydalaymizda, mana 45 tasi yetadi va endi buni bu yoqqa choq qilib va bu yerdan вообще ko'p daraja yasaymiz. Ma, Bitta anavi bor. Bitta reklama. Qanaqa reklama? Reklama. U foydasi bor obunachilarimga. Ha, gapiraver. Qaranglar. Короче, agar Yovuz kanal, ya'ni Yovuz bilan meni Ilonjon kanalida Yovuz emas. Ikkovimizda ham mana shu beast qilishni beraman. Obunachilardan biriga tanlov. O, ana bo'ladi, нормально. Menga подарка endi obunachilarim yig'ilsa beraman. Yo'q, hali emas. Hazil. Hop, do'stlar, biza hozir normal sizlarga set yasaymiz. Ketu. Bizga taxta kerak. Taxta, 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 taxta. Gulim yoqda, gulim. Bu hayotda senan gulim. Eh, xom yozib yuboribman. Tamam. Hop, spamni olib kelamiz hozirchalik. Do'stlar, men кирка дофига mana shuni qo'ysalar ham bo'lmaydimi deganlar, yo'q. Bular hammasi мусор кирка lar. Turmanerli yo'q, turmaner ishlamaydi. Ikki, lekin ular uchun boshqacha. Да, trench, да, trench. Hammasi trench bo'lib yotibdi. Bitta anaqa ham tushmagan. Hop, nima qilay? Eh, to'xta. Nima qilmoqchi edim? Ha, bu olib ketmoqchi edim buni. Hop, birinchi o'rinda bizdan nima olib ketamiz? Darajani olamiz. Bu yerda sandiqda o'zi darajamiz ko'p-u. Va biz taxta olib ketamiz. Bitta taxta. No, bitta emas, manimcha ko'proq olib ketishimiz kerak va manimcha hali ko'p qilich yasashimiz kerak. Qilich debman. Qilich ko'rganib qolibman, chunki топор кирка, ya'ni топор qilich. Ну, давайте, do'stlar, sizlarga mana shu qilich ham beriladi. Sehrni ko'rsang o'zing нормально. Kecha yasadim. Mana shu qilich ham beriladi albatta. Ikkalamizni kanalimizda 50 ta obunachi bo'lsa. Agar riskli ikkovimizniki ham bir xil bo'lib 100 ta obunachi bo'lsa, okim anavi топор броня beramiz. Да, top set. Do'stlar, sizlarga yangiligim bor. 16 martda meni tug'ilgan kunim. O'shangacha 100 ta obunachi bo'laylik, please. Уже Ramazon ham keldi. Oson ekan, erta bo'lish oson ekan. O'zi ozgina qolgan. Bular endi sizlarni. Obunachilar hal qiladi. Да. Uni faqat. Sizlar просто like bosinglar. Kimmi hozir mana shu yerda omadi kelib, mana shu кирка larni olib ketadi ekan. Ko'ramiz. 30-level bo'ldik. Endi bitta, ikkita, ikkita va yana ikkita bo'ldi. Yasadik кирка. Zo'r ekan, lekin selektorchi bor ekan. Xo'p, san ham obunachilarga кирка yasamdan ko'ra yasashga harakat qil. Va hozir bizga nima kerak? Vay, anavi qani? Ha, bor ekan-ku. Lapis как раз kerak edi. Choq uni bir o, mana bo'ladigan sehr. Sliktovchi yo'q, effektivimiz bir fortin. O, fortin bor как раз. Unbreaking, hasten, teleportatsiya v yo 6 va eni Veneminer Turmaner yo'q ekan va maydan turmanerli кирка olamiz. Hop, qani. Tunumener Turu tunumener Turmanerli кирка qani? Turmanerli кирка yo'qmi? Mono bilan mononi birlashtiramiz, do'stlar, hozir sizlar bilan. Choq qilamizda, ana buni ham choq qilsak, mana shunaqa кирка bo'lyapti mana. Trench, trench bor. Kimga mana shunaqa кирка kerak bo'lsa yozaverasizlar. Ya'niki challenge tushgan kerak. Challenge'da aytmabman sizlarga. Mana shu videoga bittadan likelarni bosib tashlaysizlar. Bittadan like bosamiz va keyin kommentariyaga xohlagan narsa yozamiz va kommentariyadagi gruppaga, ya'niki skin gruppamga kirib qo'shilib qo'yasizlar. Skinlar albatta bepul, do'stlar. Sizlardan hech qanaqa pul olmayman. Skinlar bepul. Xohlagan skinlarni aytasizlar, topib berishga harakat qilaman. Obunachilar. Kelsalaring. Bepul. Obunachilarimga bepul. Qolganlarga pul. Agar obunachi bo'lmasa, butun bo'lmas. Mana. Obunachilarimga juda ham yaxshi anaqa yasaymiz. Ya, oltin, oltin bormi? Oltin. Do'stlar, hozir mana bu kerkani birlashtirsak, вообще zo'r kerka bo'ladi. Sizlar layklarni bosib tashlanglar, ey. Shuncha mehnatga hali ham layk bosmagansiz. Men buni 9 soat montaj qilaman hali, 9 soat emas, endi montaj qilaman-da. Do'stlar, montaj qilaman buni 1,5 soatcha deyman-da. Endi 1,5 soatcha montaj qilaman. Sizlar o'shani qadrlagan holatda iltimos so'rayapman. Obuna, layk bosib qo'yinglar. Hozir masalan ko'proq daraja qilib olaylik. Hop, 40 bo'ldi darajamiz. Sizlar like'larni bosib tashlang. Просто nima gapirmayapti desa, o'chib qoldi. Nima dedi? Nima bo'ldi? Like'larni bosib tashlanglar. Xo'p, endi bularni birlashtiramiz. 47 daraja so'ramadi, ja. Lekin просто o'zimizga sizlar uchun kerak. Normalni trench bo'lsa ham hozir yana birlashtiramiz, xavotir olmanglar. Trenchda 100 qilib yuboramiz. Javob. Yo, almashtiramiz. O'rnini menimcha 31. Ну, necha? Hop, poq qilib, poq qilsa ikkita bo'ladi, demak. Mana bu yoqdan ham olishimiz kerak demoqchi. Bitta oltin yo'q. Bitta yo'q, bitta yo'q, demak. Nima qilishimiz kerak? Ha, warp mine'ga borishimiz kerak. Warp mine. O'zi mana bundan so'ray desam, bu ham hozir mendan so'radi. Hop, bo'ldi. Hop, endi gapiraver. Bizga oltin qolmabdi, demak oltin olamiz, kerkani olamiz bu yoqqa. Oltin chaq $100 deymizda. Juda ko'p oltin kerak, sal pal bo'ldi. Yetadi. Bo'ldi, olib keldim. Bir stakdan oshiq qilamiz, yo'q. Pul maydalaymiz bo'ldi. Hop, endi daraja yasaymiz. Ketdi. Birinchi stakan daraja. Ko'proq yasashga harakat qilaman. Sandiqda joyi yo'q-da. Ikkita joyi yetadi. Almos topishim kerak. Almos yo'q. Almos yo'q. Almos olib kelaver. Men un bilan buni birlashtirib turaman. Bo'ldi, mana. Sehrlari вообще bo'lyapti mana shu. Normal. Fortune V bo'ldi. Даже o'zimni kerkamda Fortune V emas. Fortune 5. Просто 5. Hop. 4. Bitta qanot. Aqdi. Shuning uchun o'zim olib ketishim kerak. Nima? Olmos. Ha. Hop, o'rnini almashtirsak 31 baribir. Ну, ничего. Sizlar bilan tez to'playveraman. Ну, do'stlar, manimcha, video mana shu joyda tugaydi. Chunki men bu videoni nechadir soatlab montaj qilishim kerak. Xo'p, xomga xayrlashadigan payt keldi. Obunachilar bilan. Xo'p, do'stlar, mana uni yonida turibdi. Xo'p, do'stlar, mana shu кирка ni sizlar yutib olishlari mumkin mana. Effektimiz V, Fortune V, Unbreaking V, Hasten 3, Teleportatsiya 6, Viniminer 3, Trench V. Shuni sizlar yutmoqchi bo'lsalar, ya'niki o'zimda bunaqa emas, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, effektimiz V, Fortune xolos. Do'stlar, menimcha, bu videom sizlarga yoqdi. Albatta, ekraningizda turgan like tugmasini bosinglar. Yaqinda tug'ilgan kunim. Sizdan mana shu menda подарка bo'ladi. Yo, va buni ko'ti qichigan bola. Xayrlashib qo'y, Ilonjon. Hamma xayr. Sizlar Ilonjon. Bo'ldi. Tugadi. Do'stlar, sizlarga iltimosim bor. Do'stlar, albatta, 16 martda mani tug'ilgan kunim, o'shanda man 100 ta obunachi bo'lishim kerak. Iltimos, siz obuna bo'lsangiz, albatta, sizga aytyapman. Obuna bo'lsangiz 100 ta bo'lib ketarmidik. Hisob bilinglar. Sizlar bilan YouTuber Toy edi. Obuna bo'linglar, iltimos.